Yeri va farzandi bor bo'lgan bu ayol ko'chada erkaklar bilan har kuni birga bo'lmasa, o'zini kechira olmasdi. Chunki bu ayol to'ymas baloga aylangandi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Tarjima kinolar sharhi kanali. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Brown usuli filmini taqdim etamiz. Do'stlar, bundan ham qiziqarli filmlarni kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Agar siz kanalimizda qisqa sharhi chiqqan barcha filmlarni to'liq original holatini ko'rishni xohlasangiz, video ostidagi opisaniyadan to'liq film silkasi ustiga bosing va filmni to'liq holatda tomosha qiling. Videoyimiz homiysi Mosbet. Birinchi kommentariyadagi kirish yo'li orqali o'tib, registratsiya vaqtida kinolar so'zini promokod joyiga yozing va 3 million so'm bonusni qo'lga kiriting. Film boshida Charlotte ismli ayol o'ziga ijaraga uy olish uchun keladi. U ichki kiyimlarini kiyib, yangi uyning divaniga yotadi. Hammomni ko'zdan kechiradi. Uyunga yoqqanligi uchun darhol ijara pulini oldindan to'laydi. Ayol farzandini olish uchun cho'milish sport saloniga keladi. O'g'lini uyiga olib kelib, uxlash uchun unga ertaga aytib beradi. Biroz vaqt o'tib, ayolning eri Marks ishidan qaytib keladi. Ular birgalikda tungi ovqatlanishdan keyin jinsiy aloqaga kirishadilar. Ertasi kuni Charlotte ishiga qarab yo'l oladi. U Belgiyaning Brussel shahrida shifokor doktor bo'lib ishlardi. U qalin tuklari bilan qoplangan odamni ko'zdan kechirib, o'zi bilan jinsiy yaqinlik qilishga taklif qiladi. Tasvirlar bizga Charlotteni ijaraga olgan uyini ko'rsatadi. Ayol eriga xiyonat qilib, o'zining bemori bilan jinsiy aloqaga kirishgandi. Ayol aloqadan keyin hammomda cho'miladi va shifokorlar universitetiga kelib, talabalarga dars o'tadi. Dars tugagach yana shifoxonaga qaytib keladi va yangi kelgan bemorni darhol o'zi bilan jinsiy aloqa qilishga taklif qiladi. Ular ayolning kvartirasida o'zlari xohlagancha yaqinlikda bo'ladilar. Ertasi kuni Charlotte eri va farzandi bilan sayrga chiqadi. Ular o'yin-kulgi qilishib, maroq bilan dam oladilar. Tunda esa ayol eri bilan ertalabgacha intim aloqada bo'lib chiqadi. Faqat to'ymas baloga aylangan Charlotte kunduzi ijaraga olgan kvartirasiga qari bemor bilan kelib, yana jinsiy aloqa bilan shug'ullanadi. Aloqa vaqti cho'zilib ketganligi sabab ayol o'g'lini maktabiga borishga kech qoladi. O'qituvchi Marks bilan Charlotteaga o'g'lini salbiy tomonlarini gapiradi. Marks tunda ayoliga qarab, "Senda hammasi yaxshimi?" deb savol beradi. Ayol esa hammasi zo'r ekanligini aytadi. Ertasi kuni ayol erini ishlash joyiga keladi. Marks arxitektor bo'lib ishlardi. Ayol yangi qurilayotgan binoni ko'zdan kechirayotib, o'zining sobiq ishtirokchilaridan birini ko'rib qoladi. Odam unga shilqimlik qilmoqchi bo'ladi. Charlotte eri bilib qolmasligi uchun xushtori bilan janjallashadi. Shu sabab ayol xushidan ketadi. Charlotte ko'zlarini ochganida shifoxonada edi. Uning yonida eri o'tirgandi. Ayol shifoxonadan chiqib, ruhshunos qabuliga qatnay boshlaydi. Endilikda eri barchasidan xabardor edi va rafiqasiga ishonmay qo'ygandi. Shu sabab ular birgalikda ruhshunosga kelishadi. Charlotte hech bir sirni yashirmay, o'zining jinsiy aloqaga bo'lgan ehtiyojini to'ydira olmayotganligi haqida ruhshunosga aytadi. Shunda ruhshunos, "Erin va boshqa xushtorlarning orasidagi farq nimada?" deb savol beradi. Charlotte esa, "Men qancha xunuk va jirkanch erkaklar bilan birga bo'lsam, shuncha qoniqyapman" deb javob beradi. Men afsuski chiroyli kelishgan er xiyonatkor ayol uchun uval bo'lgandi. Shunga qaramay Marks farzandlari uchun ayoli bilan birga yashashda davom etadi. Faqat ayolini qilgan jirkanchligidan xabar topgan shifoxona uni sudga berib, ishdan haydashadi va sudda katta jarimaga tortadilar. Ertasi kuni Charlotte ijaraga olgan kvartirasiga erini olib keladi. Oradan bir necha yillar o'tdi. Tasvirlar bizga Hindistonni ko'rsatadi. Marks va Charlotte oilasida egizaklar dunyoga kelgandi. Ular hashamatli xonadonda yashardilar va o'zlariga xizmatkor ham olgandilar. Marks ulkan binoning loyihasini chizib, uni qurilishiga bosh-qosh bo'layotgandi. Oilaning ushbu holatini ko'rib, hammasi joyiga kelib ketgan deb o'ylashimiz mumkin edi. Faqat Charlotte hali ham o'sha xiyonatlarida bo'lgan jinsiy aloqalarni eslab, xayol qilib ehtiros qilayotgandi. Ayol eri qurayotgan binolarning birini eng tepasiga chiqib yerga yotadi va xayolida begonalar bilan jinsiy aloqa qiladi. Marks uyiga kelib rafiqasini so'raydi. Xizmatkor esa Charlotteni har kuni kunduzi 3 soatlab sayrga chiqib ketishini aytadi. Tunda Marks ayolini kuchi yetganicha ko'rpada to'ydirishga harakat qiladi.
Ertasi kuni esa rafiqasini orqasidan poylay boshlaydi. Charlotte yana o'sha binoning tom qismiga chiqib, o'tmishdagi jinsiy aloqalarini xayoli bilan yerga yotadi. Marks ayolning orqasidan binoning yoniga keladi. Charlotte esa o'z xumorini bosish uchun yerda o'zini o'zi quchoqlab o'tirgandi. Ayolin o'zgarganini bilgan er xursand bo'ladi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi.